O'z ijodini bundan 17 yil oldin O'zbekistonda boshlagan sog'diyona Rossiyada 2006-yilda Yulduzlar fabrikasi loyihasidagi yorqin ishtiroki bilan tanilgan. Toshkentlik xonanda rus shou-biznesida Sharq malikasi qiyofasi bilan e'tibor qozongan. U sharqona ohanglari bilan birga shov-shuvli hayoti bilan ham hamisha rus matbuotining diqqat markazida. O'zbekistonda Nihol mukofoti, Rossiyada oltin gramofon mukofotining ko'p martalik sovrindori, Ingushetiyada xizmat ko'rsatgan artist, Checheniston xalq artisti bo'lgan o'zbekistonlik xonanda Sug'diyona bir necha yillar mobaynida ko'rinmadi. U qayerga yo'qolgandi? BBC o'zbek xizmati Sug'diyonadan Moskvadagi ilk yakkaxon konserti oldidan intervyu oldi. Ну, во-первых, ассаламу алейкум. Здравствуйте всем. Очень приятно видеть вас. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlarni ko'rganimdan juda xursandman. Aslida hech qayerga yo'qolib qolganim yo'q. Xudoga shukr yashayapman. Farzandlar tarbiyasi, sevgan ishim, ijod bilan shug'ullanyapman. Bu men uchun katta xursandchilik. Для меня это огромная радость. Sug'diyona ijodidagi tanaffus shaxsiy hayoti bilan bog'liq. Uning hayoti kinolardagi kabi kechdi. Ikki marta turmushga chiqdi. Avvaliga hindistonlik millioner, keyin esa ingushetiyalik oligarx bilan oila qurgan. Har ikki nikohidan ham bittadan farzandi bor. Hayotining eng qiyin damlari hind turmush o'rtog'i o'g'lini undan yashirincha Hindistonga olib ketib qolishi bo'ldi. Sug'diyona 2 yil urinib farzandini qaytarishga sobiq erini ko'ndira oldi. Hozirda u Arjun va Mikoil ismli o'g'illari bilan Moskvada yashaydi. Sug'diyona shu yilning bahorida yana san'atga qaytdi va 6 oy ichida yangi musiqiy albomini tayyorladi. Undan o'zbek tilidagi ikkita qo'shig'i ham joy olgan. U bo'lgin yonimda deb ataladi. Ikkinchisining nomi esa seni deb. Bu ikki qo'shiq rus tilidagi qo'shiqlarimning o'zbek tilidagi varianti. Darvoqe, men tez-tez shunday qilib turaman. Serdce magnitning ham o'zbekchasi bor. Veter dognati ham ikki tilda. Это не сон esa meni esla. Shuningdek yangi qo'shiq ham shunday qilishga qaror qildik. С тобойni o'zbekchalashtirdik. Birinchidan men o'z vatanimni juda sevaman. Haqiqatan ham o'zbek tilini yaxshi ko'raman. U shunchalik musiqaga monand, kuylashga moski, bu tilda kuylashning o'zi bir rohat. Rossiyaga kelgach taxallusingizni o'zgartirish fikri bo'lganmi? Нет. Не такого абсолютно. Yo'q, mutlaqo. Bilasizmi, Yulduzlar fabrikasi loyihasida qatnashadigan bo'lganimda Viktor Yakovlevich meni Sug'diyona bo'lib chiqishimni istamagan. Ammo bu men uchun shunchalik ahamiyatli bo'lganki, men qanday nomni olib yurganim, u bilan nima qilayotganim, qayerga borayotganimni yaxshi bilardim. Boshqa nomni tasavvur ham qila olmasdim. Unga aytdimki, men sizga ham, odamlarga ham nima deyishni bilmayman. Bu nomsiz men emasman. Shukrki, Viktor Yakovlevich bu ismni qoldirishga rozi bo'ldi. Bu nom men uchun qanchalik ahamiyatli ekanligini tushundi. Sug'diyona filmidagi bosh rolingiz sababli sizni aktrisa sifatida ham tanishadi. San'atga qaytdingiz, kinoga ham qaytish niyatingiz bormi? Ну, это один фильм. Вы знаете, для меня просто актёр. Birgina film xolos. Bu ish bilan kasb darajasida muntazam va jiddiy shug'ullansa, aktyor va aktrisa deb aytish mumkin. Qaysidir darajada xonandalar ham aktyor. Biz sahnada rol o'ynaymiz, qo'shiqlarda yashaymiz, kliplarda suratga tushamiz. Ammo kinoda o'ynash tajriba tariqasida bo'lgan edi. U menga juda yoqqan, ajoyib tajriba edi. Ammo hali o'zimni aktrisa deb atash qiyin. Hozircha, ammo kelajakda bu tomonga yana xohish o'sishi mumkin. Men ijodiy ish va tajribalarni yoqtiraman. Shu bois, balki yana takrorlanishi ham mumkin. Marhum rejissyor Scan Multi bilan ishlagansiz, ijodingizga uning qandaydir ta'siri bormi? Он мне снял клип не тай. Я считаю, на тот момент это была очень интересная. U mening Netay qo'shig'imning klipini suratga olgan. O'sha paytda ish juda qiziqarli bo'lgan deb hisoblayman. Haqiqatan ham iste'dodli inson edi.
Ammo mening oyoqqa turishim yoki mavqeimni tiklashimda aniq bir hissasi bor deya olmayman. U o'z ishi bilan shug'ullangan, men esa o'z ishim bilan. Biz u bilan tanish bo'lganimizdan taqdirdan juda minnatdorman. Baribir hayotimizda hech bir inson bejizga uchramaydi deb hisoblayman. Bizga nimadir beradi. U bizga, biz unga, shuning uchun ham o'ylaymanki, hammasi shunday ijodiy uchrashuvlar ham bo'lishi kerak bo'lgan ekan. Sodiyona Rossiya ommaviy axborot vositalarida va konsertlarida o'zining O'zbekistondan toshkentlik ekanini, bu yurtni sevishini va faxrlanishini hamisha ta'kidlaydi va o'zbek tilida qo'shiqlar kuylaydi. Ammo uning nazdida Rossiya fuqaroligini olganligi O'zbekistondagi faoliyatiga daxl qilayotgan bo'lishi mumkin. Sodiyona o'z vatani O'zbekistonda yana konsertlar berishdan umidvor. Я не планировала уезжать. Это совершенно Men ketishni rejalashtirmagandim. Bu mutlaqo haqiqat. Hech nimani o'zgartirishni istamagandim. Ammo, bilasizmi, ba'zida shunday voqealar bo'ladiki, taqdir shunday bo'lgan ko'rinadi. Bu muhim emas. Bilasizmi, ko'p insonlar dunyo bo'ylab ko'chib yurishadi. Nazarimda asosiysi kimligimiz, qayerdan ekanligimizni, o'z ildizlarimizni unutmasligimiz. Помнить, кто мы, откуда мы и не забывать свои корни. Дорогие мои соотечественники. Azizlarim meni, yurtdoshlarim, sevimlilarim, uzoq kutganlarim. Sizlarga tinchlik, baxt, ezgulik, qalb xotirjamligini tilayman. Umid qilamanki, sizlar bilan tez-tez ko'rishib turamiz. Konsertimga kelinglar. Umid qilamanki, men ham tez orada sizlarning yoningizga boraman. Приходите на концерт. Очень надеюсь, что я к вам тоже скоро приеду.